Assalomu alaykum, yurtdoshlar! Mana, xudo xohlasa, Qashqadaryoga beshtalik avtomat apparatimiz bilan oltitalik avtomat apparatimiz chiqib ketyapti. Uch silindrli oltitaligimiz. Mana, aka, kimga kerak bo'lsa, доставка xizmatlarimiz ham bor. O'rnashtirib, ishga solib, bir tandirdan chiqarib berib keladi. Murojaat qilaverasizlar, pastda nomerlarimiz qoladi, aka. Behijolat Qozog'iston, Qirg'izistonga ham bor доставка larimiz, Tojikiston. Qoliplarimiz mana stanoklarda tayyor. Qoliplarni ham, xudo xohlasa, istalgan turidan bor. Chekichlarimiz bor. Endi olmaysizlar, biz nima bo'lgan. Ishlarimiz ham bor.